Sizlar bilan yoshlikni eslaymiz. Mana shunaqa bodroqni yeb ko'ramiz. Mana shunaqa bodroqni yeganlar hozir necha yoshtasizlar? Mini обзор. O'zi buni bolajonlarga deb olib keluvdik. O'zimiz qaysi mazza qilib yemoqchimiz. Bunaqalarni ocha olmayman-da, mashinalarga ochib turaman. Sizlar videolarimdagi Instagram ko'p ko'rganda ham qaysini nima deysizlar endi. Bismillahirrohmanirrohim. Mazali. Yoqdimi? O'rtacha. Rosa yoqdi lekin. Класс. Bir donasi. Mol deyisak. Yeganga yarasha yaxshilab yeyish kerak. Katta katta tishlab yeyish kerak. Gapni katta gapirmasam, зато katta katta tishlayman-da. To'g'ri. Hech qaysi gapingiz to'g'ri emas, mana shu gapingiz to'g'ri. To'g'ri, ovqating yemaysanmi degan kino ko'rganmisiz? Ko'rmaganman, yeyman. Men hozir endi. Mazza qilib sizlar ham bir yoshlikda eslab yeb ko'ringlar. Bunaqa qimmat turmas ekan. 1000 so'm turar kartaga. Endi buni bilmayman. Bolaligimizda eslaysizlarmi, bir joyga yopishib qolsa, salafanga bunday qilardikda, chekkalarni